Zamzam TV'de asadli obunachilar uchun shunaqa 30 bor Qur'oni Karimni ko'rishlarimizga ham arabcha, ham kirilcha tarjima tafsirlar bilan qo'yilgan holati, shunaqa chiroyli islomiy sog'imizni xarid qilgan birodarlarimizga 30% chegirmalarimiz bor. Zamzam TV 1.5 yosh munosabati bilan chiroyli aksiyalarni boshladi. Xarid qilgan birodarlarimizga O'zbekiston Qoraqalpog'iston Respublika aro dastaviga bepul holatda manzillarga yetkazamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mana hamma shu yerda o'tiribdi. Nima deb o'tiribdi bu yerda o'tirganlar? Pul deb keldim biror. Yo'q. Ovqat deb keldimmi biror? Yo'q. Biror bir dunyoviy bir g'araz, dunyoviy maqsad deb keldimmi biror? Yo'q. Allohning roziligi deb kelindi. Mana shu qorong'i kechalarda qadam bosib kelgan kishilarga, Allohning masjidiga qadam bosib kelgan kishilarga Nabiy sollallohu alayhi vasallamning shunday bir bashoratlari bor. Qol alayhi vasallam bashiril mashayina fi zulamil layli ila masajidillahi bi nurit tawammati yawmal qiyama. Qorong'i kechalarda Allohning masjidiga qadam bosib kelgan kishilar uchun qiyomat kunida mukammal nur berishlik bashoratini bering dedi. Modomiki mana shu qorong'i kechalarda masjidga qadam bosib kelishligidan maqsadimiz Allohning roziligi bo'lar ekan, mana shu bashoratni ostiga kiradigan bandalardan qilishini Allohdan so'rab qolamiz. Imom Buxoriy va Muslim sahihlarda keltirgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam Ya'juj va Ma'jujlarning qanchalik sanog'i ko'p ekanligini bayon qilib aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo Odam alayhisalomni turgizib, "Ey Odam, o'zingni zurriyotlaringning orasidan jahannam haqqini ajratib qo'y" dedi. Ya'ni farzandlaringning orasidan do'zax haqqini ajratib qo'y dedi. Sahih hadis. Odam alayhisalom aytadi, "Parvardigora, do'zax haqqi nima?" Alloh taolo javob berdi, "Har 1000tadan 999tasi do'zaxda, bittasi jannatda bo'ladi" dedi. Shu hadis haqida ozgina mulohaza qilib ko'raylik. 999 ta odam do'zaxda bo'ladi, bittasi jannatda bo'ladi yana. Bu hadis sahobalarga og'ir keldi. Ular aytishki, "Ya Rasululloh, unda umid qayerda qoladi? Allohning rahmatida umid qayerda qoladi? Bu omonlikda kim bo'ladi?" Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Shu vaqtda go'dak qariydi. U kunda emizayotgan onalar emizib turgan bolasini unutar va barcha homilador ayollar o'z homilasini tashlab yuborar. Odamlarni mast, alas holatda ko'rursiz. Holbuki ular o'zlari mast emaslar, lekin Allohning azobi qattiqdir." Va kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ana shu chaqaloq bolani, yurgaydagi bolani qaritib, chol qilib tashlaydigan qiyomat kuniga iymon keltirmasdan turib, qanday Allohdan qo'rqamiz deysizlar dedi. Bu mana shunday dahshatli kun bo'ladi. Sahobalarga bu so'z og'ir botganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning qalblariga taskin berib aytdilarki, "Albatta sizlardan bo'lgan yana ikki toifa ummatlar bor. Ular sizlardan ko'p. Ya'juj va Ma'juj." Ya'ni mana shu 1000 tana ko'proq qismi Ya'juj Ma'jujdan bo'ladi. Inshaalloh ana shular bo'ladi 999 tasi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Ular kim bilan birga tursalar, ya'ni qiyomat maydonida kim bilan yonma-yon turadigan bo'lsa, kim bo'lishdan qat'i nazar, albatta Ya'juj Ma'juj ulardan soni bir necha barobar ko'p bo'ladi." Ya'ni ular ham Odam alayhissalom zurriyotidan birodarlar. Ular ham odam. Faqat qayerda ular? Alloh taolo o'zi biladigan ilmi g'aybida. Hatta idza futihat Ya'juj va Ma'juj va hum min kulli hadabin yansilun. Ya'juj va Ma'juj to'g'oni ochilib, ular har bir tepalikdan oqib keladilar. Ana shu Zulqarnayn to'sgan to'g'on yorilgan kunda har qanday devalikdan xuddi dengizni to'lqinlari birini ustidan ikkinchisi oqlab kelgandek shunday ko'p bo'lib keladi ular. Vaqtarabal va'dul haqq. Haq va'da qiyomat yaqin bo'ldi. Ya'juj va Ma'jujning chiqishligi qiyomatning yaqin bo'lganligining eng katta, eng asosiy alomati. Ya'juj va Ma'juj to'sig'i Nabiy sollallohu alayhi vasallam bosh davridan boshlab teshildi va ana shu kundan boshlab kattayapti birodarlar. Buxoriy keltirgan hadisda Zaynab binti Jahsh, bu ayol Nabiy sollallohu alayhi vasallam ayollaridan Ummahatul Mu'minin. Zaynab onamiz aytadi. Kunlarda birida Nabiy sollallohu alayhi vasallam mening oldimga bir qo'rqan, bir narsadan cho'chigan holatda kirib keldilar. Ya'ni boshqa rivoyatda cho'chib uyg'onib ketdi uyqusidan deydi. Uyg'onib aytdilarki, "Yaqinlashib qolgan yomonlikdan arablarning holiga voy bo'lsin.
Ya'cuc ve Ma'cuc tosqidan mana bunchalik teshildi deb Ibhom va Sabboba barvolarini birlashtirib shunday xalqani tuzdi. Ya'ni Nabi sollallohu alayhi vasallam zamonida teshilgan mana shu teshik shu kungacha kattayib kelyapti. Zaynab onamiz, "Ya Rasululloh, oramizda solih kishilar bo'lsa ham halok bo'laramizmi?" deb so'radi. Shunda Rasululloh ha deb javob berdi. Agar habas ko'payib ketsa, ya'ni habis gunoh ma'siyat ko'payib ketadigan bo'lsa, yaxshilar ham ketaveradi. Faqat qiyomat kunida har bittasi nima niyat yashagan bo'lsa, shu niyatini ustida tiriladi. Ya'juj Ma'juj kim o'zi? Ular ham bizga o'xshagan odammi? Yer ustida yashaydimi? Yo yer ostida yashaydimi? Yo bizga noma'lum bo'lgan bir joyda yashaydimi? Bu haqida ulamolarning fikrlari har xil bo'lgan, lekin hech qaysisi ular falon odamlar deb aniq aytib beradigan dalili yo'q. Faqat payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan Ya'juj Ma'juj haqidagi ma'lumotlar bor xolos. Ularni payg'ambarimiz yuzlari ranglari sariq, yuzlari yalpoq, bo'ylari pakana, adablari ko'p deydi. Hech qaysi olim falon joyda ular falon millatdagi odamda aniq ayta olmaydi. G'ayb ilmi bor ekan, nimaga chiqmadi? Bor ular. Lekin qachon chiqishligi Alloh taolo biladi. Alloh taolo taqdir qilgan kunda chiqadi. Xuddi Dajjalga o'xshaydi. Dajjal ham odamlar ichida odamdaqa yashaydi, jim yuradi, lekin yuboriladigan soat kelgan paytda shunda chiqib keladi Dajjal bo'lib. Mana payg'ambarlarning shajarasi nimada? Suratni qarasanglar, Nuh alayhisalomning 3 ta o'g'li. Som, Xom, Yofis. Shularning ichida ana shu Yofisdan ketgan zurriyotiga turklar, Xitoylar va Ya'juj Ma'jujlar deb belgilab qo'yilgan. Ya'ni Ya'juj Ma'juj ham siz bilan bizga o'xshagan Odam alayhissalomning farzandlari. Qayerda ular? Vallohu alam. Imom Muslim keltirgan hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Dajjaldan Alloh taolo saqlagan bandalarni Iso alayhissalom yuzlarini silab, ularning jannatdagi darajalari haqida gapirib beradi. Shunda Alloh taolo Isoga vahiy qilib, "Men ular bilan urushishga hech kimning toqati yetmaydigan bandalarni chiqardim. Meni bandalarimni tog'ga olib chiqib ketdi" dedi. Ya'juj va Ma'juj har bir tepalikdan suv dusingari oqib keladi. Yer yuzini egallashadi, tamomiy bo'ysundiradi yerda o'ziga. Hamda Shom tomonga qarab keladi. Mana shu paytda Iso alayhissalom Shomda bo'ladi. Payg'ambar Iso alayhissalomga tog' qolib chiqib ketdi deyilgan tog' bu ana shu Quddus yaqinidagi tog'larning biri deb aytadi ulamolar. Ya'juj va Ma'jujning soni shu darajada ko'p bo'ladiki, quyidagi hadisga quloq solamiz. Rasululloh aytadilar, Ya'juj va Ma'jujlar ularning avvalgilari Tabariya ko'lini oldiga keladi, suvni ichib tugatishadi. Oxirgilari o'tib ketyotib, qurib qolgan ko'lni ostini ko'rib, ba'zi namlikni ko'rib, "Ha, mana ko'l bo'lgan ekan" deb qo'yadi deydi. Ya'ni tasavvur qilingki, ularning adadi qanchalik katta, bitta ko'lni ichib o'tib ketganda hali oxiri tugamagan bo'ladi. Bu ularning sonini katta ekanligiga, adabining katta ekanligiga dalil bo'ladi. Shuning uchun mingtadan 999tasi ana shular deb aytilyapti, vallohu alam. Ya'juj va Ma'juj kelib, Iso va u bilan birga bo'lgan mu'min kishilarni ana shu tog'da turganlarda qamal qiladi. Qamal shunday bir qattiq bo'ladiki, bu kishilarning oldida yeyishlikka taom qolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, ular uchun, ya'ni Iso bilan birga turgan mu'minlar uchun bitta ho'kizning kallasi 100 dinor sof oltindan ko'ra afzal bo'lib qoladi. Ya'ni yegan ish narsa qolmaydi degani. Yegil ish narsa qolmaydi. Bu balodan nima qutqaradi? Bu balodan kim qutqaradi? Albatta Alloh taologa bo'lgan duo Alloh taoloning marhamati qutqaradi. Iso va mu'minlar Alloh taologa iltijo qilib duo qiladilar. Bular bu vaqtda mana Ya'juj va Ma'juj yer yuzini tamomiy o'zlariga bo'yinsundirgan bo'ladi. Odamlar yo ularga bo'yinsunganlari qoladi, yoki iymonda turib olgan bo'lsa, kofirlikni bo'yniga olmasa, Ya'juj va Ma'juj ularni qatl qilgan bo'ladi. Ana shu paytda yer yuzida faqat Iso alayhissalom bilan birga bo'lganlar iymonlilar qolgan, hamda Ya'juj Ma'jujlarning oldida qolib iymonini yashirgan kishilardan boshqa hech qanday yer yuzida iymon yo'q. Yer yuzini kufrga to'g'izadi bular. O'zlari kofir bo'lgan haqlar deb aytganmiz. Ular yer yuzida ularni ro'parasida turadigan hech bir inson bolasi qolmagandan keyin tug'yonga ketishadi. Ya'ni urushadigan kim qolmadi ularga qarshi. Shunda aytishadiki, yerdagilarni o'ldirdik, endi osmondagilarni o'ldiramiz. Shunda ulardan bittasi qo'liga nayzani oladida osmonga uloqtiradi. Sahih hadislarda keladi. Nayza uchi qon bo'lgan holda tushadi. Alloh taolaning bir irodasi. Shunda aytishadi, "Biz Allohni o'ldirdik" dedi. Nauzubillah.
Şunda ularning qo'lida turib, iymonini yashirgan ba'zi bir zaif kishilar kofir bo'lib iymondan qaytib ketishadi. Ya'juj va Ma'juj balosida mana shunday ishlar sodir bo'ladi. Iso va mu'minlar Alloh taolaga iltijo qilib duo qiladilar. Mana shu balodan qutqarishligini so'raydi. Alloh taolo ularning duolarini ijobat qiladi. Mana ko'ringlar. Tabiiy savol tug'iladi. Ay Ya'juj Ma'juj ham bizga o'xshagan yo'shagan go'shtdan suvdan iborat maxluq ekan. Avtomat bor, tanka bor, kallaya keladi-da, raketa bor, bor ana himitsiy bir qandaydir qurollar bor. Shu bilan yo'q qolsa bo'lmaydimi degan savol o'tadi kallaylardan. Birodarlar, Alloh xolam, o'sha davrga borib payg'ambarimiz aytayapti, insonlar qo'rg'onlaridan chiqa olmay qoladi deydi. Alloh xolam, u davrga borib bu qurollar bo'ladimi? Yoki bir qandaydir bir boshqacha bir zamonlar bo'ladimi? Insonlar hech narsa qila olmay qoladi deyaptimi? Demak, biz unga iymon keltira olamiz. Bu g'ayb ishlari. Alloh taolo mana shunday hech kimni kuchi yetmayotgan Ya'juj Ma'jujni nima bilan yo'q qiladi? Alloh taolo, qarang, insonlarda hech qaysisi kuchi yetmayotgan mana shunday bir quvvatlik, son sanog'ini bir hisobi yo'q bo'lgan Ya'juj Ma'jujni arzimagan bu qurt bilan ularni halok qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Iso va mu'minlar duo qilar ekan, Alloh taolo ularning duosini ijobat qilib, Ya'juj Ma'jujning ustiga, bo'yinlariga nag'afni yuboradi. Nag'af ulamolar aytishiga qaraganda molni yoki otni burnida bo'ladigan mayda qurt bo'lar ekan. Ya'ni har bitta jonivorning ichida qurt bo'ladi. Mana shu burnida yashaydigan qurt Alloh tomonidan ularni bo'yniga yuboriladi. Mana shu zaif maxluq shunday bir kuch qudratli bo'lgan Ya'juj Ma'jujni qirib tashlaydi hammasini. Alloh taolo o'zini qudratini ko'rsatib qo'yaptiki, innahu ala kulli shay'in qodir. Alloh har narsaga qodir zot. Hech qachon inson o'zini quvvatiga, qurol aslahasiga, aqliga, kuch-quvvatiga boylik ishani bo'lmaydi. Alloh taologa tavakkul bo'lishlik kerak. Arzimagan, ko'zga ko'rinmaydigan qurt ularni bo'ynidan chiqadi, shu bilan ularni halok qiladi. Ularning bo'yinlariga nag'afni yuboradi, Ya'juj va Ma'jujning hammasi bir kishi o'lganiga bir kunda o'ladi. Iso va mu'minlar tog'ning ustida turib, Ya'juj va Ma'juj ustiga nima kelganligini bilmaydi, lekin nimadir o'zgardi, nimadir tinchlanib qolganini sezib turib, kim bora xavorab keladi ulardan deydi. Shunda bir fidoi kishilardan bittasi tushadida, tushib yer yuzida minglagan, balki millionlagan Ya'juj va Ma'jujning jussalari yotganligini ko'radi. Chiqib Iso va musulmonlarga bu xursandchilik xabarini yetkazadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Alloh taolo ularning bo'yinlariga nag'afni yuboradi. Ular go'yo bir kishi o'lganda yo'ladilar. So'ngra Nabiyulloh Iso va mu'minlar tog'dan yerga tushadilar. Ya'juj va Ma'jujni sassiq badbo'y hidlaridan xoli bir qarich ham yer bo'lmaydi. Endi qarang, yer yuzini egallab to'ldirib tashlaganda bir balo edi. Endi o'lganda ham bitta balo. Chunki jussalar yotibdi, ulardan sassiq hid chiqib turibdi. Duo bilan hal bo'lgandi bu mushkila. Iso alayhisalom yana duo qiladi. Parvardigora, mana shu badbo'y hiddan bizni saqlagin. Alloh taolo yana duosini ijobat qilib, bu Ya'juj Ma'jujning jussalarining ustiga bo'yinlari uzun ulkan qushlarni yuboradi. Hadislarda bu qushlarning bo'yni tuyani bo'ynidagi uzun bo'ladi deyiladi. Bu qushlar Ya'juj va Ma'jujlarning jussalarini ko'tarib, Alloh xohlagan joyga olib borib tashlab yo'q qiladi. Okeanmi, dengizmi, Alloh alam. Chunki hali yer yuzini ham siz bilan biz bilmagan, o'rganmagan joylari ko'p. Xullas, Alloh taolo xohlagan joyga olib borib tashlaydi, shu bilan Ya'juj Ma'juj tugaydi. Lekin hid qoldi. Lekin hidi qoldi. Yana Iso alayhissalom va mu'minlar duo qiladi. Birodarlar, duo bilan hal bo'lyapti hamma yo'q. Insonning qo'lidan hech narsa kelmaydi. Alloh taologa iltijo qilib, mana shu hiddan qutulishligini so'raganlarida Alloh taolo ularning ustiga dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam yomg'irni yuboradi. Bu shunday bir yomg'ir, barakatli yomg'ir bo'ladiki, yer yuzidagi hamma katta kichik uylarga kiradi va yerni yuvib xuddi ko'zgudek toza qilib qo'yadi. Yuvilib top-toza bo'lib qoladi. Go'yo Ya'juj va Ma'juj kelmagandek. Alloh taolo yerni bu balodan qutqaradi. Ya'juj va Ma'jujning qissasining nihoyasi shu. Keyin yana sinovlar keladi. Keyin yana balolar keladi. Lekin mana shu balolar kelguncha bir muncha, bir qancha vaqt xotirjamlik, barakot, tinchlik, omonlik zamoni bo'ladi. Diqqat qilamiz, eshitasiz, ichi zerib ketadi bu narsalarni eshitib turib. Bu yomg'ir yoqqandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, so'ngra Alloh taolo yerga o'stirgin deydi. Ya'ni ichingdagi yaxshiliklarni tashqariga chiqargin deydi. Rasululloh aytadilar, Iso mening ummatimda oldida adil hokim, rostgo'y imom bo'ladi. To'ng'izni so'yadi. Jizyani bekor qiladi. Ya'ni islomdan boshqa dinni qabul qilmaydi.
İsa aleyhisselam yegane padişah, yegane hükümran buladı. İslam'dan başka dinini kaldırmaydı. Ya İslam'da kabul kıladı, ya ki katıl kılınadı. Sadakanı taşla koyadı. Yani barakat şunaka yayılıp getirdi ki, sadaka beradigan adam köp, lekin sadaka aladigan adam umuman kalmaydı. Sadaka aladigan adam kalmaydı, sadakanı taşla koyadı. Koy, ya ki tüyanı haydaşge hacat kalmaydı. Buradalar işleşti hacat kalmaydı. Allah da Allah baraka verip koyana giden, az yine yegen çöpüye hayvanlar semirip köpeğe uğradı. Haydab alakıda bakışlayıp ki hacat kalmaydı. Adamlar arası da yine küduratlar kütarıladı. Huddu su yuvup taşıgen kirketkendik. Adamlar birbirlerine huddu aki ülke birbirini yaş görgen de yaş görgen de münasebet bile muamela kıladı. Bu kandı zaman ekin. Bu kandı zaman ekin. Köçüge çıkıp durup gaşis geladigen bir altı adamı görmüyorsunuz. Kimi görseniz kalbinizde bir ilgili var. Sizi kim görse tabassumla gelip görüşedi. Peygamberimiz etken de ki has salammez. Tanıgenlige görüş var. Assalamu aleyküm. Tanımak adamda salam verişi yok. Yine küdurat komiydi. Hatta her bir zahar egesi bugün canavarını ağzıdan zahara koyuladı. Zaharlı haşaratlar ilanlar çakmıydı. Peygamberimiz hadisi devam etediler. Yaş balılar ilanda ağzıya kollarını tıkıp oynaşadı dedi. Boyunlar gelip kuttu bir monçaklı singeri oynaşadı. Zahara koyuladı. Neme üçün? Adil hakim İsa aleyhisselam padişahı bulduruptu. İsleler Ömer ibn-i Abdülaziz 2 yılı 4 ay halife bulduruptu. Adalet kıldı. Adalet kıldı. Barakat yeri ülkesinde yakalıp gitken idi. Adalet bu gencayda takva bu gencayda Allah-u Teala'nın barakatı yakaladı. Eğer ahli kışlağı dedi Allah-u Teala. Kışlağı ahli. Takva kılıp Allah-u Teala'dan korkanı da Osman'dan hem yerden hem barakanı töküp koyardı dedi. Demek barakanı kelişliği takva gibi olan buladı. Allah'tan başka bir ibadet kılınmıyordu. Tavhid'den başka nasıl kalmıyordu. Şirk küfür kalmıyordu. Uruşlar tükeydi. Çünkü bitti padişah, bitti din. Yer ekinlerini Adam aleyhisselam zamanında gidip östüredi. Adam aleyhisselam boyu neçi metredi? Adam aleyhisselam zamanındaki bir şingil üzüm kanı kabalardı. Hud düşündüğü böyle yaptı Resulullah. Hatta bir şingil üzümünü alışlıkça, bir şingil üzümünü alışlıkça bir neçe kişi avara buladı. Ve bana şu bir neçe kişi bir şingil üzümle karnı toyadıydı. Bir kança kişi dedi Resulullah, bitti onarda üstüne cemlenedi ve bitti onar 10 adam toğuzadı karnını. Bu kendi barakat, kendi bir amanlı hayatı. Yine küdurat yok, uruş cancel yok, zaharlı hayvan yok, işleş yok, barakat tıkarın. Yacuc macuc, daccal fitnesindeyken adamlara Allah-u Teala tinçlik, asayişlerlik hatırcam dedi, mükafat kılı verdi. Fitneden sabit çıkanlı kişiler için. Sigir arzimagan baha boladı. Otning narxi bir qancha dirham bo'ladi. Bir dona qo'y 40 kishiga kifoya qiladigan bo'ladi. Ya'ni bir dona bitta qo'ydan sog'ilgan sut 40 ta odamni qornini to'yg'izadigan bo'ladi. Bu qanday bir xotirjamlik? Alloh taolaning qanday bir bandalarga bergan mehribonchiligi? Inna ma'al usri yusra. Inna ba'dal usri yusra. Har bitta mashaqqatdan keyin ham yangi yengillik bor, har bitta mashaqqatdan yorida ham yengillik bor. Shu mushkulalardan o'tgan kishilarga Alloh taolosi shunday bir barakotini yog'diradi. Iso alayhissalom mana shu xayriyat ichida yerdagi u kishiga belgilangan muddat 40 yil yashaydi, so'ngra vafot etadi. Iso alayhissalom o'lim sharbatini totgan emas. Kullu nafsin zaiqatul maut. Tirik jon borki o'lim sharbatini totadi degan Alloh taolo. Iso hali o'lmagan. Assalomu alayya yawma wulidtu va yawma amutu va yawma ub'atu hayya. Iso alayhissalom tili bilan Alloh taolo aytadi. Iso aytadi: "Menga tug'ilgan kunimda ham vafot bo'ladigan kunimda ham, qayta tiriladigan kunimda ham tinchlik omonlik bo'lar." Ya'ni o'ladigan kunimda muzore sig'asida, kelajak sig'asida gapirilyapti. Iso alayhissalom o'lgani yo'q, tushadi, 40 yil yashaydi, so'ng o'ladi. Uning janozasini musulmonlar o'qiydi. Uni yashagan davrida, Iso alayhissalom yashagan davrida nasroniylik nihoyasiga yetadi. Iso alayhissalom nasroniy ibodatini qilmaydi. Nasroniy urf-odatini qilmaydi. U kishining namozi islom. İbadat-ı İslam, hükümü şeriatı İslamiye buladı. İslam'dan başka din kalmaydı. Ömer ibn-i Hattab r.a. hükümladı biri de, Tavrat'tan bir sahifeni Ömer ibn-i Hattab uşağı okuturken buladı. Şimdi Peygamber s.a.v. şimdi bir renkleri uzgarıp getip, ey Hattab'ın bolası, meni risalatında yani şubhayın barı mı deydi. Allah'a kasem, şu sahifeni egesi bugün Musa ibn-i İmran tribi bugünü de, menge ergeçliğinden başka işi bulmasıdır deydi. Yani İslam'dan başka, eğer İsa aleyhisselam kelerken,
Muhammed Aleyhisselam yerleşken atbaalardan boladı halas. İmam Müslim de keltirildi. İsa Aleyhisselam Baytul Atiq'ni ziyaret kıladı. Hadislerde keladı. Canım kulu da bulgen zatki kasam ki İsa ibn Meryem hac ve ümre kılgen halı da Allah'ın oğlu oluyor. Biz de hacimizi ada kıladı. Biz de ümremizi ada kıladı. Müslüman bolu peygamberimiz gibi ümmet kıladı. İsa Aleyhisselam vefat etti. Deccal, Ya'cuj, Ma'cuj, İsa Aleyhisselam çüşlüge, şu fitnelerden keyin bir kança vakti hatıcamlı hüküm sürdü. Yani Allah da ayeti yaptı. Ya adamlar ne mekere yenesiler ya? Mengi iman keltirişlikler için ahiretke tergerlik yürüyor. Yani ne mekere veriyor degen savaldı beri yaptı. Lekin insanlar keyin yani küfürge kaydadı. Mana şunca işte körüp durup hali esten çıkarmagan avlat yani aynı işliydi başlaydı. Yani adamlar bidatke kaydadı. Şeytan yangitten işini başlaydı. Küfür yine zahir boladı. Fasad avvaldan tarqaydı. İnsaniyatı yani hayatı başıdan başlamadı taza bola. Kuttu Adam Aleyhisselam davrida başlangan daqa. Adam Aleyhisselam tushganda yerde şirk bo'lmagan. Ming yilgacha tavhidda bo'lgan odamlar. Endi bu safarga shirkka qaytish odamlarda avvalgidan ko'ra tezroq bo'ldi. Vaholanki kech yaqinda bo'lib o'tgan fitnalardan xabardor xalq hali esdan chiqarmagan edi, lekin kufrga qaytishadi. Bashariyat bo'lib o'tgan alomatlardan keyin yana nimani ko'rishni xohlaydi? Dajjal, Ya'juj, Ma'juj, Iso bu alomatlar zohir bo'lganiga hech qancha vaqt o'tmay turib yana insonlar kufrga qaytadi. Qisqa muddat davom etgan iymonli hayotdan keyin insonlar yana kufrga botadilar. Mu'minlar ozayib, kofirlar ko'payib ketadi. Shu vaqtda tavbalarni yo'lini to'sadigan buyuk alomatlar boshlanadi. Endi buni bu yog'ida yashagan odamlar agar shungacha iymon keltirib, savobli avval qilmagan bo'lsa, endi dabbani chiqishi boshlandi. Yerdan hayvon chiqib turib, Allohning oyatlariga iymon keltirmayapti deb dabbadan keyingilar iymon keltirsa qabul qilinmaydi. Yerda mana shu hayvon chiqquchi iymonli bo'lganlarda dabba iymonlilar deydi, undan keyinlarning iymoni ham qabul qilinmaydi, tavbasi ham qabul qilinmaydi. Qiyomatning soati kirganligini bildiradigan alomatlarning birinchisi bu yerdan insonlarda til bilan gapiradigan hayvonning chiqishligi. Inshaalloh bu to'g'rida ertaga suhbat qilamiz. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli obunachilar aziz dostlar mana inshaalloh zamzam kitob do'konida juda ham ajoyib bo'lgan naburlarimiz taxlandi mana ko'rishingiz mumkin Kabatulloh ichida shunaqangi Qur'on kitoblari hamda hammasini mana tagida joy namozlar bo'ladi. Jannatim onam hamda davlatim otam nomli va mana ko'rib turganingizlardek mushkambarlari, zamzam suvlari, namoz kitoblari, qiyomat va oxirat kitoblari mana juda ham zo'r mukammal nabollar tahlil etish xizmatlarimiz bor. Inshaalloh mana uchkali Qur'on kitoblarimiz ham bir qator arzu qilib o'tamiz. Uchkali Qur'on kitoblarimiz shunaqa mana Dubai Expert deb qo'yishadi. Shunaqa gold svetda berilgan. Agar sizlar chet elda bo'lsangizlar, xuddi shunaqa holatda buyurtma bersangizlar, inshaalloh naburga qo'shib chiroyli holatda tabriklab, uyingizgacha borib dastavkasini qilib beramiz. Murojaat uchun ushbu nomerlarimizga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Inshaalloh dastavka xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Salomat bo'lasizlar.